Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga tavuq filisindan sabzavotlardan salat qanaqa qilganimni sizlarga ko'rsatib ketaman. Birinchi tavuqning filisini biz pishirdik. Pishirgandan keyin sovutdik. Sovutgandan keyin ani bıçak bilan kesmadik, biz qo'l bilan uzgaladik. Buning uchun kerak bo'ladi zelenlar, ko'katlar, piyoz, petrushka, ukrop kerak bo'ladi. Men sizlarga barin hazır aldan sulab ketaman. Bu bir güzel, bir chiroyli, bir tatlı salat bo'ladi. I buni yesangiz bo'ladi любой vaqtda. Bunda iti de var, i ko'katlari de var. Kuş beradigan. Mana bir puchok ukrop, bir puchok petrushka aldım men. Bunda menim bir lavlovi ko'rkidan o'tkazdim. Keyin bir puchok bunda piyoz yashil. Keyin bunda bizning 300 gram olgan edik. 300 gramga yaqin bizning tavog'imizning filisini aldik. Keyin bir sabzi tuzi tyorkadan ana o'tkardik. Keyin bunda limon soki bilan 2 qoshiq o'simlik mayi. I bunda bizning spetsiyalar, tuz, qora biber, qizil qalampir, yana yanini bar. Mana hazır salatnitsimizga hazır lavlovimizni qo'yamiz. Barin shunaqa qilib qo'yamiz. Mana sabzimizni hazır qo'ydik. Hazır tavuğimizni qo'yamiz tutuna barin. Keyin yashil ko'katlarni barin qo'yamiz. Mana piyozimizni qo'ydik. Petrushkani qo'yamiz. Petrushkaning barin qo'ymaymiz, keyin ustidan sibarga kerak bo'ladi. Bunda bek ko'p ukrop bo'lsa, bek go'zal bo'ladi. Mana bizning spetsiyalar, tuz, qora qalampir, yanimi i qizil qalampir. Siz o'zlaringizga qarab olishingiz mumkin, nindi spetsiyalarni qo'yishingiz kerak ekanin. Bular barsida o'zingiz bo'yicha ili po vkusu deb ataladi. Mana men hozir sousimni qo'yam, limonning yarimi bilan 3 qoshiq moy kerak bo'ladi o'simligin. Mana men qo'yib barin hozir go'zal chiroyli aralashtirib, xolodilnikimni olib qo'yaman. Bir-birini singsinlar deb. 1 soatdan turgandan keyin mana men hozir stolimni servirovat etdim. Menim salatim tayyor. Kunduzgi ovqatga bo'lsa da, kechki oqshomga da bek go'zal bo'ladi. Bu salat bik kaloriyli, bunda bu kuch beradi, bunda bizning tavuqning eti bor, bunda belok bu bizga, yashil ko'katlar da to'g'ri bizga bik ko'p kuch beradilar. Men sizlarni barchasini chaqiraman YouTube kanalimga Vkusnoye blyudo narodovka. Kelingiz, obuna bo'lingiz, layk qo'yingiz. Menim aytganimdagiday barchangizga hozir tilayman. Yaqimli iştaha isigizdan çıkmağız, çıkmasın kanalıma abone oluğuz. İyi yaqimli iştaha barığızga da.